Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Katta hovlida bir xo'roz yashagan ekan. Uning qiladigan ishi tongda qichqirish, tunda uxlash, boshqa paytda esa tumshug'imni nimagadir urib oldim. Nima ekan bu? Oltin tanga-ku. Men boyib ketdim. Boyib ketdim. Boyib ketdim. Toshdan tovuqxona qurdiraman. 3 qavat qonog'i bo'ladi. Keyin uylanaman. Jo'jalarim bir dunyo bo'ladi. Yarqiragan mashina olaman. Hasaddan hammasini yuragi yoriladi. Yo'q, bo'lmaydi. Mashinani urib olaman. Uyim bo'lsa yonib ketishi mumkin. Xotinlarning g'alvasidan bezorman. Jo'jalarni esa boqish kerak bo'ladi. Yo'q, uyni ham, xotin va jo'jalarni ham menga keragi yo'q. Yaxshisi, tangamni bankka qo'yaman. Foizlari oshib turadi. Bu ham bo'lmaydi. Bank sinadi-yu, meni pullarim dod deb ketadi. Men yaxshisi daraxtning kavagida saqlayman. Yo'q, nima qilsam ekan? Xo'sh. Topdim. Assalomu alaykum, kurka janoblari. Nima kerak? Donolar donosi. Shu desangiz, xazon tutib, yo'q, haligi dompon izlab rizqimni terib yurgandim. Hech kimga xalaqit berayotganim yo'q edi. Gapimga ishoning, muhtaram kurka. Birdan baxtimdan o'rgilay, mana bu oltin tangani topib oldim. Nima? Parrandalar ichida sizdek halol va oliy nasab parranda yo'qligini bilib, mana shu topilmani saqlab bersangiz degandim. Men yo'qotib qo'yishim mumkin. Voy. Xo'sh, qayerdan oldim deding bu tangani? Ana u yerdan topib oldim. Voy, yaramas o'g'ri. Voy, yo'q. Oltin tangani men o'tgan yili xuddi o'sha yerda yo'qotib qo'ygandim. Demak, sen uni o'g'irlab olgan ekansan-da. Shunaqami? Xudo asrasin, men halol xo'rozman. Men uni topib oldim. Yo'qol ko'zimdan. Bo'lmasa soqchilarni chaqirib, o'g'irligingni bo'yningga qo'yib, katakka tiqtirib yuboraman. Axir Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nega yig'layapsiz?
Meni o'z holimga qo'ying, o'rdakoy. Baribir sizni tumshug'ingiz bunga o'tmaydi. Bekorga didiyo qilguncha, ko'nglingizni oching, yengil tortasiz. Balki men sizga biron bir maslahat berarman. Shu desangiz, xazon titayatib, xullas, oltin tanga topib olgandim. Uni kurka janoblariga omonatga olib borgandim. Keyin u bo'lsa meni o'g'rilikda aybladi. Tangamni tortib olib, o'zimni quvib soldi. Ha, rosa poplabdi-ku u sizni. Shovvos. Nega kulasiz, o'rdakoy? Men bo'lsam, hayotimda birinchi marta dakang xo'rozga o'xshab hovlimizda savlat to'kib gerdayib yuraman deb o'ylagandim. Sodda. Agar bilsangiz, o'sha siz aytgan dakang xo'rozga o'xshab yashash uchun oltin tanga topish mutlaqo shart emas. Voy, nima kerak unda? Vaqti kelib tushunib olasiz. Hozir yuring. O'sha kurkadan sizning tangangizni qaytarib olamiz. Qanday qilib? Borganda bilasiz. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Alaykum assalom. Keling. Bizdan nima xizmat? Bemalol aytavering. O'zingizdan qolar gap yo'q. Meni erim savdogar. Tez-tez uzoq o'lkalarga borib turadi. Ketayotganda menga mana bu qimmatbaho durni muhtaram kurkaga asrashga berib qo'ysang, yo'qotib qo'yishdan xavotir bo'lib yurmaysan. Nimagaki u juda halol, birovning omonatiga hech qachon xiyonat qilmaydiganlardan degandi. Ha, eringiz juda aqlli ekan. Bu duringiz faqat menda bexavotir saqlanishi mumkin. Hozir o'zingiz bilasiz, hamma yoqni o'g'ri bosib ketgan. Assalomu alaykum, kurka bobo. Yaxshimisiz, o'rdakoy? Nima kerak? Men sizga asrab berish uchun qoldirib ketgan oltin tangamni qaytarib olmoqchi edim. Shu desangiz, to'y boshlab qo'ygandik. Birga bo'lasiz. Ha, oltin tanga. Esimda. Bilasan-ku, men birovni mulkiga ko'z olaytirmayman. Ehtiyot bo'l, yana tiqilib qolmagin. Siz aslo xavotir olmang, tiqilib qolmayman. Lekin sizning bu darajada halol ekanligingizni hech qachon unutmayman. Ha, aytgancha, sal bo'lmasa esimdan chiqay debdi-ya. O'rdakoy, eringiz hozirgina safardan uchib keldi. Sizni qidirmagan joyi qolmadi. Tezroq bora qoling. Buni qarang-a, darrov qaytibdilar-da. Mayli, men bora qolay. Nima? Yanaga gal safarga ketganlarida men albatta durumni sizga olib kelib beraman. Mayli, yaxshi qoling. Aha.
Xo'sh, do'stim, oltin tangani nimaga ishlatishni bilib oldingizmi? Ha, haqiqiy do'stning har qanday oltindan a'lo ekanini ham tushundim.